bitta gol hal qilishi mumkin bo'lgan bahs va pas. Vau! Ofsayd ekanmi, lekin yozdi hakami. Voy gol ekan. Gol ekan do'stlar. Lima deyarli bo'sh qolgan darvozaga kirib bordi, nima ofsayd. Gol bo'ldi. Ichkariga kirib chiqdi to'p. Ichkariga bo'ladimi, bo'lmaydimi? İskandarovga berib qutulish kerak shekilli. Pas zo'r chiqdi va darvoza bo'ldi. Safe. Abduvohid.